Mana bizni qurilishimiz mana shu holatga bo'lyapti mana. Mana kecha qo'yildi mana betonlarimiz. Mana shunday sekin sekin ishlayapti bolalarimiz. Mana biz skladimiz. Bu narsalarimiz turadi. Kerakli narsalarimiz turadi biz skladimizda. Shunday gaplar. Mana bu vagonlarimiz. Mikroklientimiz yoqilgan, mikroklient suvurib turadi. Changga qarshi. Vagonlarimiz mana shunday gaplar. Mana bu tomonlari tuproq tashlab tekislanyapti mana bu tomonlar yerlar. Shunday.